Assalomu alaykum, hurmatli dostlar, kanalimiz подписчик lari. Dostlar, bugun Urduni yanında bize. Urdu yanından joy ko'ra bilgan do'stlarimiz, muxlislarimiz bo'lsa, sizlar uchun 400 kvadrat eshik hovli joyimizni обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Eshikning oldilariga qarasangizlar, зеленый zonalari bu tarafdan, o'ng taraf, chap tarafda зеленый zonalari bor. Eshikning oldi навес etilingan. Xonadonimizga kiraverish qismimiz shunday bir demir darvozalardan qo'yilgan. Ichlari обшивка qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Xonadonimizga kirganimizdan shunday bir ullu dalan tushgan, 10 metre 5 metr bo'lib, bu yon tarafimiz G. Xohlasangizlar, bu yerni eshik qo'yib, beklab bir xona etib bersangizlar ham bo'ladi. Xohlasangizlar, shunday holda qoldirsangizlar ham bo'ladi. Потолок lari gipsokardondan figura berib натяжной etilingan. Kirganimizdan o'ng tarafimizda shunday bir xonasi bor. Bu yerni endi санузел etib qo'yibdi bular. Ham кухня. Bu yerni ochib turib, xona etib, санузел ni vannadan zatsangizlar ham bo'ladi. Endi olganda kim nishab zatishni endi o'zi videoga qarab zataveradi. Bu yerda раковина место miz ining. Bu yerda yana avtomatlari qo'yilgan. Girganimizdan keyin ikkinchi xonamiz zalimiz bo'ladi. 5'e 9 tushgan bu yerimiz. Потолок lar gipsokardondan zatilib, tayyor holatida deb aytamiz. Endi suvoqda turibdi, do'stlar. Aynalarimiz bu yoqda akvaplastikdan qo'yilgan aynalarimiz. Registrlarimiz avvalgi registrlardan qo'yilgan. Отопление miz. И bu joyimizni пожарный ход am bor, do'stlar. Yana shu yerda yana пожарный ход am bor. Eshiklarimiz taxta eshikdan qo'yilgan. Bu xonamizdan chiqqandan keyin bu yoqda yana bir xonasi bor. Kichkina спальный, детский. Детский спальный bir. Shunday ko'rinishda yana uyimiz. Bu yerda yana bir спальный si. Детский спальный bir ham. Shunday ko'rinishda. Pollarimiz taxta pol, eshiklarimiz taxta eshiklar amalga. Chiqqandan bu yerda yana bir xonamiz. Akvaplastik aynalar qo'yilib, registrlar qo'yilib, taxta poldan pollatilingan. Shunday ko'rinishda. Bu yonimizda endi ilik ekan bu yerimiz. Yana bir xonasi bor bu yerda. Bu yerni кухня etsangizlar ham bo'ladi. Alyanni xona etib turib, bu yerni кухня etib bersangizlar ham bo'ladi. Котёл imiz avvalgi котёл lardan qo'yilgan. Экономичный. Bog' tarafimizga chiqsak, bog' qismini, bog' qismi shunday ko'rinishda, eng do'stlar. Bu yerda yana кладовка si bor. Летний tualetlari. Yana shunday ko'rinishda, eng do'stlar, bog'. Do'stlar, bu xonadonimiz 400 kvadrat metr. Urdu universitetining yanında joylashgan joyi, местоположение si. Pulini kelsak, bu yerni, do'stlar, pulini 950 million deb turibdilar. Kelishadigan yeri bor ozgina. Esa do'stlar, kimda kim qiziqqan bo'lsa, shu yerdan joy olishni qiziqqan bo'lsa, shu yerni kelib ko'rsangizlar, ekranlarda nomerlarini qo'yamiz, do'stlar. Telefon etsangizlar, kelib ko'rsatib, gaplashib beramiz. Лайк bilan подписка yoddan chiqarmanglar, do'stlar. Лайк, подписка etib borsangizlar, kvartira, xonadonlarni ko'rsatib borsa, sizlar uchun harakat etamiz. Kimda kim uy joyini sotmoqchi bo'lsa yoki olmoqchi bo'lsa, ekranlarda nomerlarni qoldiramiz. Nomerlarga telefon etsangizlar, sizlarga joylarinizni sotishlaringizda ham, olishlaringizda ham yordam etamiz, do'stlar. Esa keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr, do'stlar, sog' salomat bo'linglar.